Assalomu alaykum, birodarlar. Mana shu ko'rib turgan ko'ylaklarni hammasini 3D modellarni 45 mingdan qilib beramiz. 48 dan 52 gacha standart razmerda. Bular ham, bular ham, bular ham hammasi. Bu расцветка lar har bozor har xil bo'ladi. Bu bozor shunaqa chiqqan bo'lsa, keyingi bozor bular bo'lmaydi. Kimga qiziq bo'lsa, Telegramga, описание da, kommentariyada qoldiramiz. Shundan o'tib заказ turaverasizlar. Bular 38 ming, 48, 58, 60 razmer, великан razmer. Mana shu kecha bir xil. Ha, bunisi tepas. Bu ko'ylakni o'zi. Ko'rayotgan bo'lsalar, ha, bu boshqa ekan. Bulari 49 mingdan, полный 50 mingdan bular. Косой. Ko'rasizlar, tagida varag'i bor, tepasida varag'i bor. Bular ham 48 dan 50 gacha standart. 54 gacha degani. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar, Telegramga o'tinglar, заказ turinglar, доставка lar O'zbekiston bo'ylab bor, yetkazib beramiz. Доставка ni pulini borgandan keyin o'zinglar to'laysizlar. Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumaniga kelaverasizlar. Bu bozor Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahrida ham bo'ladi bu bozor. Haftani chorshanba, yakshanba bu yerda bo'ladi. Payshanba, yakshanba Bag'dodda bo'ladi. Qolgan kunlari Qo'qonda bo'ladi. Salomat bo'lasizlar.